Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz, aziz obunachilarimiz. Bizni yaqindan tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar, akalar va opalar, aka-ukalar. Bugun Sroshni Qashqadaryo viloyati Qarshi tuman Guliston mahallasiga Sardor akamizni yoniga keldik. Sardor akamizni toblari yo'q ekan. Shu doktorlar qaytarib yuborishgan, mablag'i yo'qligi sababli. Bu videonun tayyorlashimdan maqsad qo'llaringizdan kelsa sahovatli insonlar bo'lsa bir yordam bersangiz juda ham yaxshi bo'lardi qo'ldan kelgancha. Agar qo'llaringizdan mablag' tomonidan yordam berayotganlar bo'lsa Alloh yo'lida bir shu akamizga bir yordam bersangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Agar yordam berolmayotganlar bo'lsa qo'llaringizni ochib bir duo qilib qo'ysangiz shu akamizni ertaroq tuzalib kelsa shuncha ham yaxshi bo'ladi. Mana xonadoniga keldim Qashqadaryo viloyatiga. Shu videoni tayyorlashdan maqsad qo'llaringizdan kelsa bir akamizga yordam beraylik. Shu videoni chiqaryapman. Shu obunachilarim padishka qiladi degan umiddaman. Shu sizlarni aytganlaringizni ham qo'yib mana qo'ldan kelgancha videolar qilib tayyorlab turdim. Shu bugungi videomga ham befarq bo'lmaysizlar degan umiddaman. Qo'llaringizdan kelsa bir yordam qilsalaringiz juda ham yaxshi bo'ladi. Agar meni boshqa blogger akalarimiz ham kuzatayotgan bo'lsa sizlarga ham mumkin shu videomni olib o'zlaringiz kanallaringizda yuritsalaringiz shu akamiz uchun bir yordam qilaylik. Shu akamiz ham tuzalib ketsa mana videoda ko'ryapsiz onalari yig'lab ko'z yosh qilib hech kimni bunaqangi kasallik boshiga tushmasin. Ayniqsa onalarimizni bolalar uchun yig'lab siqtab kuymasin deb shu qo'limdan kelgancha shu Qashqadaryo viloyatiga keldim. O'tgan safar ham bilasizlar ikkinchi YouTube kanalimda birinchi YouTube kanalimda Ishtixonlik Nodir opani chiqargandik eslasalaringiz. Bu video ikkinchi marotaba bo'lyapti. Men Sardor akamiz uchun ham bir shu onalarimni ko'z qo'yolmay keldim. Endi hammamizda ham akalarimiz bor, ukalarimiz bor. Hech kimni boshiga bunaqangi kun tushmasin. Shu qo'llaringizdan kelsa iltimos qilgan holda mayli qo'llaringizda pullaringiz bo'lmasa hech bo'lmasa bir duo qilib qo'ysalaringiz shuni o'zi yetadi. Agar qo'lda puli bor bo'lib yordam beraman degan akalarimiz bo'lsa mana shu ekranda ko'rib turgan O'zbekiston kartalari bor, Rossiya kartalari bor, Sberbank kartalarimiz nomerlari yozilgan. Kommentariyasida telefon raqamlarini ham yozib qoldiramiz. Sardor akamizni uydagilar raqamlari. Ishonmaganlar bo'lsa telefon qilib turib ham bemalol so'rayverasizlar. Shu ekranda ko'ringan Sardor akani uydagilar nomerini qo'yamiz. Telefon raqamlari bor, imolari xohlasangiz telefon qilib ham ishonmaganlar bo'lsa ko'rib ishongan holda shu qo'llaringizda mablag'laringiz bo'lsa ham bir yordam beraman deb yurgan saxovatpesha akalarimiz, opalarimiz bo'ladigan bo'lsa shu ekranda ko'rib turgan O'zbekiston karta raqamlari yoki Rossiyaga Sberbank kartalariga pullarni tashlab yordam qilishlaringiz mumkin. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qo'llaringizdan kelgancha yordam berasizlar degan umiddaman. Rahmat sizlarga. Kattakon. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bizlar Qashqadaryo viloyati Qarshi rayoni Guliston mahalla Nasaf 54-chi uyda yashaymiz. O'g'lim Buzurukov Sardor. Ikki ming yigirmanchi yildan buyon onkologik kasalligi bilan og'rib kelmoqda. Hozirgi vaqtgacha 8 kurs ximiya oldi va bundan keyin yana 3 kurs ximiya va ilik ko'chirish operatsiyasi o'tkazishimiz kerak. Aziz yurtdoshlar, agar imkoniyatingiz bo'lsa bizga shu operatsiya qildirishimiz uchun o'g'limni sog'omon saqlab qolishimiz uchun moddiy yordam tomonidan yordam qilsangiz.
Bismillah. Assalamu alaikum, kadirli yurttaşlar. Uzoq yaqin do'st birodarlar. Men Buzruk Bahriddin Samariddin o'g'li Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani Guliston mahallasida yashaymiz. Nasaf ko'chasi 54-chi uyda. Hozirda ukam Buzruk Sardorni ahvoli og'irlashib bormoqda. Shuning uchun sizlardan moddiy yordam masalasida murojaat qilamiz. Ukamni hozirda 8 ta ximiya oldi va yana 3 kurs ximiya kurslarini bajarib, so'ngra yo Turkiya yo bo'lmasa Hindistonda ilik ko'chirish transferasiyasini olib borish uchun sizlardan moddiy yordam so'raymiz. Qo'ldan kelgancha yaxshiliklaringizni ayamanglar. Bu dunyoda qaytmasa, qiyomatda Alloh taolo qilgan ihsonlarimizni dargohida husn qabul etadi. Gunohlarimizni mag'firat qilishga yo'llasin. Sizlardan yana bir bor ukam Sardorni sog'lig'i uchun yordam so'rab qolaman. Doktorga o'rgandilaringizmi? Shularni ham aytib o'tsalaringiz, endi bor, ammo ko'ryapsiz hozir internetda. Shularni biz tushuntirib aytib bo'lsangiz, ukam Buzruk Sardorni Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar onkologiya bolnitsasida 8 barak kurs ximiya oldi va ungacha bo'lgan jarayonlarda o'pka bolnitsalarida ham kurslar oldi. To kasallikni aniqlaganimizcha ancha qiyinchiliklar bo'ldi. So'ng 8 ximiyadan keyin qonlari gemoglobinlari kamayib ketganligi sababli Qashqadaryo viloyati Abloshnoy bolnitsasida 6-8 bora qon va plazmalar quyildi. So'ngra Toshkentga yo'llanma berildi. Qondagi leukozitlari yuqori chiqqanligi uchun Toshkentda olib bordik. Leukozitlari 450 ga ko'tarilib ketgan ekan. O'shalarni tushirish uchun 3 bora ximiya va yana o'sha ilik ko'chirish masalasini tushuntirishdi doktorlar. Va moddiy tomondan qo'limizdan kelmaganligi uchun uyga yana qaytarib olib kelishga majbur bo'ldik. Alloh sizlarni ziyoda qilsin. Kam Sardorga yordam berishlaringizni so'rab qolaman. Bizlardan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bizlarni ko'rib turgan chet ellarda muhojirlikda ishlab zahmat chekib qiynalib yurgan yaxshi yomon kunlarni ko'rib yurgan birodarlarimiz sizlardan Alloh yo'liga ukam Sardorni davolash uchun moddiy yordam qo'llaringizdan zarracha kelguncha yordam qilishlaringizni so'rab qolamiz. Imkoningiz boricha yordam qilishlaringizni so'rab qolamiz. Aziz bizlarni ko'rib turgan birodarlarimiz va boshqa yurtlarda zahmat chekib ishlay yurgan opa singillarimiz, aka ukalarimiz, sizlardan iltimos qo'llaringizdan kelsa bizga shu moddiy yordam tomonidan yordam qilib turinglar. Agar qo'llaringizdan kelmasa ham duoda bo'linglar. Shu o'g'lim uchun
Maddi yordam berishlaringizni iltimos qilaman. Shu o'g'lim oyoqqa turib ketishi uchun moddiy yordam berib turishlaringizni so'rayman. Imkoniyatlaringiz bo'lsa, qo'llaringizdan kelgancha yordam qilinglar. Bizadan qaytmasa Allohdan qaytsin. Aziz yurtdoshlar, men ko'rib turganlar. Qo'llaringizdan kelgan bo'lsa, qo'llaringizdan kelsa, imkonlaringiz boricha yordam berib turinglar. Hozirroq qana qiynalib qoldik. İmkanlarınız bize yardım veriyle. Şu şu keserli bu içe azırak inel koyalım. Selki için azırak mı yardım veriyle. Kem buzruk sardarını Ankara'da iski keserliye Nihoçkinski lifoma bilen keserlendi. Asakiste kimya olgenden son Nihoçkinski lifoma kasalligi pasayib, qonlarida likosit oq donalari paydo bo'lib, ularning me'yori 10-9 bo'lishi kerak ekan. Hozirda 450 bo'lib ketgan. O'sha oq donalarini tushirish uchun likositlarini 3 kurs ximiya va so'ngra bu oq qon kasalligi o'tib ketmasligi uchun ilik ko'chirish translyatsiyasi, ya'ni donorlik bilan mendan olib ukamga o'tkazishlari kerak ekan. Shu sababdan bu jarrohlik amaliyotini Hindiston va Turkiya, Germaniyada o'tkazilar ekan. Shularni o'tkazish uchun sizlardan moddiy yordam so'rab qolamiz aziz birodarlar. Amaliyoti uchun jami xarajatlari 280-300 millionga yaqin bo'lishligini doktorlarimiz va professorlarimiz aytmoqda. Shu sababdan sizlardan moddiy yordam so'rab qolamiz aziz birodarlar. Uzoq yaqin yurgan do'stlar, hozirda imkoniyatimiz juda ham og'irligi sababli sizlardan yana bir bor so'rab qolamiz. Imkoniyatlaringiz boricha yordam qilib turinglar. Shu o'g'limni oyoqqa turg'iza olaylik. Sizlarga oldindan rahmat.